O'zbekistonda Ramazon hayiti qachon nishonlanishi rasmiy tarzda e'lon qilindi. Assalomu alaykum. Kanalimizda yangi bo'lsangiz like va obuna tugmasini bosib ketishni unutmang. Bu xabarni yaqinlaringizga yetkazib qo'ying. O'zbekistonda Ramazon hayiti 20-mart kuniga to'g'ri keladi. Bu haqda Adliya vazirligining huquqiy axborot kanalida xabar berildi. Vazirlikka ko'ra, bayramlar munosabati bilan quyidagi kunlar dam olish kuni deb e'lon qilindi. Vazirlikka ko'ra, bayramlar munosabati bilan quyidagi kunlar dam olinadi. 20-mart Juma, Ramazon hayiti kuni, barcha uchun dam olish kuni. 21-mart Shanba, Navro'z bayrami kuni, barcha uchun dam olish kuni. 22-mart Yakshanba, dam olish kuni. 23-mart Dushanba, 5 kunlik ish haftasidagi xodimlar uchun dam olish kuni. Ishlanmaydigan bayram kuni dam olish kuniga to'g'ri kelganligi sababli bayramdan keyingi ish kuniga ko'chirilgan dam olish kuni 6 kunlik ish haftasidagi xodimlar uchun ish kuni deb e'lon qilindi.